Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bugun biz 35 xil gruzoviy mashina narxlarini chiqaramiz. Marhamat tomosha qilib borasizlar. Kanalimizga yangi kelganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Yaxshi-yaxshi videolar qo'yib boramiz. Surxondaryo viloyatlaridan, Denov moshin bozorlaridan chiqaramiz qo'ldan kelgancha. Kuzatib borayotgan yangi muxlislarimiz bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va video yoqsa like bosishni ham unutmang. Va sizga yoqqan videolarni qo'yib boramiz. Surxondaryo viloyati Denov moshin bozorlarini ham chaqiramiz va boshqa narxlarni ham chaqiramiz asta-sekinlik bilan. Faqat qo'llab-quvvatlab yuborsalaringiz bo'ldi.